Kuyov. Ha. Avtoshkola ochibsiz. Menga ham moshin haydashni o'rgating ey. Shu yetishmay turadi. Nima? Oling kalit. Ne? Ketdik. Ne qarab turibsiz? O'tiring rolga. Ey, tushing. Ey. Xudoyim. Ha, rolga o'tir dedingiz-ku. Sedinaga o'tiring. Nima chordana qilib o'tirib oldingiz? Ha, qaytib o'tiradi. Tushiring oyog'ingizni. Shartmi shuni Ha, tushirish? tushiring, tushiring. Bir yaxshi o'tiradi. Mana. Kalti burang. Kal. Nima qilyapsiz? Ha, o'zingiz kalitni buradi dedingiz-ku. Tumshuqqa tiqing uni oldin. Tumshuq? Ha. Meni tumshug'imga emas. Mana bu teshikka tiqing. O'zingiz tumshuqqa tiqing deyapsiz-ku. Mana. O't oldiring. Nima qilyapsiz? Ha, o'zingiz o't oldir deyapsiz-ku. Mashinani o't oldiring, mashinani. Butun bir boshli mashinani yoqaman. Mana uni burang, mana uni. Bunday demaysiz. Mana. Endi skors ko'ring. Mana buni otini skors deyiladi. Ha, bo'ldi shuni. Ha. Qani, jilag'ay. Jil atdan qo'y. Nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz? Ha, o'zingiz skorsga ur deyapsiz-ku. Boringiz. Aptingiz qilsin, qo'yanchiq. O'rgatmasangiz o'rgatmang. Sizdan ham zo'r avtoshkola bor. Shu joyga boraman.